Uyda Barselona haqida gapirish, Barselonaning o'yinlarini ko'rish va Barselonani kiyimini kiyish taqiqlanadi. Tushundinglarmi bachilarim? Agar Barselona haqida gapirsanglar urib o'ldiraman ikkovini. Gol bo'libdi-da. Har qanday adam kelmayapti. Nima kelmayaptilar? Qara, yerda tek sozib yurdilar. Salla Barselonaning o'yinini ko'rayotsanlar. Hech o'ylamagandim, o'g'illarim o'zimga dushman bo'ladi deb. Salla Barsaning o'yinini ko'radigan bo'ldinglarmi? Meni o'yimda. Qaydada tan oling, shu yil Barsa kuchli-ku. O'ytir. Hammasini o'rasan lozim. Hammasini o'rib, keyin kirasan o'yga. Dada, hayli mayalamingiz bizlardan olyapsiz. Real yutqizsa bizlarda emas-ku. O'z yana bir og'iz gapirsang, kechqurda kirib ishlari ham toshdi. Dada, jahon chempionati ham oz vaqt qoldi. Keling, haqiqiy muxlislar tayyorgarlik ko'ramiz. Yandex Go'dan kefsiz zakaz qilib jahon chempionatiga repetitsiya qilamiz dada. Bu Mbappe yoki Yamalning transferi emas. Bu Kefsining muxlislar kombosi transferi. 17-maydan boshlab bu kombo rasman muxlislar jamoasiga qo'shildi. Shartnoma shunchalik zo'rki, 40% gacha chegirma. O'yinni yoqasiz, ilova orqali buyurtma berasiz va tez orada issiq Kefsi qanotchilari stolingizda bo'ladi. Shunday qilib jahon chempionatini ko'ramiz dada. Dada, hozir hech bir gol uradi. Jim o'tir, jim ko'r. Ay!